Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum va rahmatullohi va barakotuh. Iymon TV kanaliga xush kelibsiz. Agarda siz kanalimizda mehmon bo'lsangiz, albatta obuna bo'ling. Va ushbu video tarqalishi va boshqalar ham manfaatdor bo'lishlari uchun videoga like bosib, do'stlaringizga ham ulashib qo'yishni unutmang. Shaytonni hammamiz yaxshi tanimiz, ochiq bizga dushman ekanligini ham bilamiz va nafsimiz ham. Alloh shaytonga qobiliyatlar, iste'dodlar bermiş. Agar shayton aqlsiz, qobiliyati yo'q bo'lganda, maqsadi ham yo'q bo'lardi. Lekin Robbimiz shaytonga ba'zi qurollarni bermiş. Eng kuchli quroli vasvasaymiş. Masalan, namozdasiz, 3-chi rakatdamanmi yoki 4-chi rakatdamanmi? Ba'zida xayolingizga kelishi mumkin xayolsiz rasmlar yoki filmlar qilib o'tgan gunohlaringiz kelishi mumkin ekan. Yoki tahorat olganingizda shu joyga suv tegdimi yoki tegmadimi shunga o'xshash xayollar. Bir hikoya, bir inson namoz yo'q, namoz o'qmaydi. Masjid eshik oldida do'stini namozdan chiqishini kutyapti. Kutyapti. Bir yon atrofiga qarasa, shayton kelyapti. Shayton ham kutishni boshlayapti. Shaytonga qarab odam dermiş. Sen nima ishing bor bu yerda? Kimni kutyapsan sen desa, Shayton dermiş. Masjiddan bir mu'min yigit chiqadi. Hozir chiqsa vasvasa qilaman dermiş. Odam hayron. Men ham odamman, men ham musulmonman. Nimaga menga vasvasa qilmayapsan desa, shayton dermiş. Sen bizni qo'rg'ondansan. Senga vasvasa qilishni hojati qolmadi dermiş. Ya'ni namoz o'qimagan bilan ishi yo'q emas bu fikrda. Shaytonni, lekin ko'proq namoz o'qigan bilan ishi bor. Vasvasadan qanday qutulamiz? Buni olimlar shunaqa deyishdi. Vasvasa havo shariga o'xsharmish. Unga ahamiyat berib ishirishni boshlasang, u isharmish. Ya'ni 3 rakat qildimmi, 4 rakatmi yoki xayolsiz narsalar aqlinga kelsa, bu havo ishirish bo'lar ekan. Agar unga ahamiyat bermasdan qalb qaysi tarafga ko'proq ishansa, men 3-chi rakatdaman, men shu yerimga suv tegdi, meni tahoratim mukammal bo'ldi deyilsa maqulroq ekanmish. Shayton shubhani qalb o'rtasiga otarmish. Ya'ni Ka'bada bo'lsangiz ham bu shubhalar xayolga kelishi mumkin ekan. 3 rakat qildingmi yoki 4 rakatmi yoki xayolsiz narsalar hattoki aqlimizga kelishi mumkin ekan. O'zi Alloh bormi, payg'ambarimiz bormi deyishimiz mumkin ekan. Bu faqat shaytonning o'yinlari, vasvasasi ekan xolos. Hamma vasvasalarini to'plab xayolimizga otarmish. Biz namozni buzib yoki namoz o'qimasligimizga. Ulamolar bu fikrda inson gunohkor bo'lmaydi deyishdi. Bu uchun javob bermaydi deyishdi. Agar inson tili bilan tasdiqlamasa shularni, qalbi ulardan azor cheksa, qalbimiz ya'ni men shunaqa namoz qilyapman shu xayollar bilan deb azor chekyatsa, bu gunoh sifatiga kirmasmish. Hech xayol qilib ko'rdingizmi? Ko'chada yo boshqa yerlarda yurilsa bunaqa xayol kelmaydi, faqatgina namozda keladi bu narsa. Shayton qanchalik zaif va bunaqa nuqta tanlaganmi? Biz unga yengilmaymiz, xohlasa